Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Vahobchik. Bugun sizlarga kichkina sovg'am bor. Xudoholisi biz 20 ming bo'ldik. Shu sababi bilan hammaga birinchidan rahmat deb qo'ymoqchiman, obunachilarimga, do'stlarimga. Всем, кто меня поддерживал, кто наблюдал, кто ставил лайки, hammaga kattakon rahmat. Aytganimdek, eng katta motivatsiya bu meni obunachilarim, meni kuzatuvchilarim. Sizlarga kattakon rahmat. И shu sababi bilan kichkinagina sovg'am bu romantический ужин на двоих в ресторане Santini. Специальный ваучер qildik. Bu ваучер yutib olish uchun sizlar Santini'ni stranitsaga obuna bo'lishingiz kerak, Vahobchik stranitsasiga ham obuna bo'lishingiz kerak i kommentariyada o'zingizlarni второй половинкаlarni yozib qoldirishingiz kerak. Ну а мы, конечно же, едем дальше.